Assalomu alaykum azizlar. Biz ayni paytda Turkiyaning Istanbul shahrida bo'lib turibmiz. Aytib o'tganimizdek, bu yerda 25-26 aprel kunlari o'zbekistonlik tadbirkorlar hamda dunyoga mashhur Turkiyaning Musay tashkiloti hamkorligida katta biznes forum, investitsiya forumi bo'lib o'tyapti va ayni daqiqalarda biz mana shu jam bo'lib turgan binoda birinchi qavatida aynan mana shu katta tadbir bo'lib o'tyapti. Biz bevosita jarayonlarni kuzatishga muvaffaq bo'ldik. Hozir mana shu jarayon bilan bog'liq lavhalarni ham e'tiboringizga havola etamiz. Ayni damda mana shu tadbir haqida to'liq ma'lumot olish uchun bugungi mana shu forumni asosiy tashkilotchilaridan biri Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi rahbari Xayrulla aka Sattorovni biz suhbatga jalb qildik. Assalomu alaykum Xayrulla aka. Jonli efirdamiz UzReport TV'da. Va mana hozir forum yakuniga yetdi. B2B uchrashuvlari boshlandi. Umuman dastlab savolni bersak, bu forum haqida qisqacha gapirib bersangiz, bu nima beradi o'zi? Endi Musiyat tashkiloti bilan 4 yildan buyon hamkorligimiz bor. Musiyat tashkiloti Turkiyadagi, ya'ni o'sha 81 ta davlatda vakillari bor tashkilot hisoblanadi. Bularning asosiy faoliyati tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, ularning faoliyatiga yordam berish. Va buni hozir o'zlari guvoh bo'ldingiz, bu aytib o'tishdi o'zlari 60 mingdan ziyod bularni a'zolari bor bugungi kunda va bular nimaga xizmat qiladi degan savolga, endi biza bilan hamkorlik nima beradi degan savolga javob berish mumkin bo'ladi bugungi kunda. Aynan o'sha tadbirkorlik sohasida ayni bir metodologiyani o'zi yo'q, nimagadir o'qitish degan tushunchani o'zi yo'q, lekin bularni birlashtirish hamkorligi, muloqoti bugungi kundagi va faoliyat olib borilishi, men o'ylayman, kerak bo'ladi va bular asosan shu faoliyat bilan shug'ullanishadi. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan ham O'zbekistonda bilasizlar, yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatish borasida 20 dan ziyod yo'nalishimiz bor va to'g'ridan to'g'ri bular bilan hamkorligimizdan keyin har yili mana shu forumlarga bular taklif qilib kelyaptilar. Va bugungi tadbir bo'yicha gapiradigan bo'lsam, bu yerda turkiy tili davlatlari o'rtasida xalqaro forum. Ya'ni bu yerda faqatgina turkiy davlat emas, turkiy tili davlatlaridan ham ishtirokchilar kelishgan va bu yerda 81 ta davlat deganda boshqa davlatlar ham hisoblanadi bularni o'zida vakillari, lekin aynan turkiy tili davlatlari tomonidan bugungi kunda mana birinchi kunda forum bo'lyapti va hozir o'zingiz guvoh bo'lib turibsiz, B2B uchrashuvlar, ya'ni tadbirkorlarga ko'proq o'sha muloqot qilib turib faoliyatini, ya'ni investitsion bugungi kundagi tadbirda o'sha investitsiyada bular o'sha Musiyat tashkiloti butun o'sha 60 mingta vakil a'zolarini turkumlarga bo'lib chiqdi. Ya'ni o'sha investitsiya jalb qilinishi mumkin bo'lgan o'sha vakillari, a'zolari va investitsiya chiqarishi mumkin. Ya'ni shu investitsiya kiritishi mumkin qaysidir tashkilotga. Va shuningdek o'zining faoliyatini olib boruvchilar ham bor. Ularga ham to'g'ridan to'g'ri yordam berib borishadi. Va men o'ylayman, O'zbekistonda bilasizlar, bu borada tadbirkorlik sohasida aniq bir tadbirkorlik yo'nalishlarini mukammal egasi yo'q yoki mukammal hali rivojlanmagan desa ham to'g'ri bo'ladi. Biza o'tish jarayonida bularni 100 yillikdan ziyod tarixi bor. Biz 30 yillik tarix bilan endi boshlayapmiz tadbirkorligimizni. Katta tajribasi bor bular. Xuddi shunday, lekin albatta bular bilan fikr almashishimiz va investitsiya jalb qilish bo'yicha O'zbekiston delegatsiyasi tomonidan 40 dan ziyodroq tadbirkorlarimiz bugungi kunda qatnashyapti. Va men o'ylayman, natijali bo'ladi bugungi kundagi tadbirimiz. Bu mana katta platforma guvoh bo'layapmiz. Raqamlarga to'xtalsak, qiziqish kattaligini ko'ryapmiz. Rasmiylar ham keldi, mana Turkiya hukumati rasmiylari, tadbirkorlar haqida ham kimlar qatnashyapti? Ya'ni o'sha turkiy til davlatlari tomonidan tadbirkorlar kelishgan va Turkiya aynan Musiyat tashkilotini o'sha rahbariyati to'liq qatnashyapti va Turkiya davlatini administratsiyasi tomonidan investitsiya boshqarmalari to'liq qatnashyapti bugungi kunda va tadbirkorlikka oid barcha desak ham to'g'ri bo'ladi. Ko'plab turk tadbirkorlarini kelib shaxsan o'zingizga uchrashib, turli yo'nalishlarda mana shu hamkorlikni istashayotgani haqidagi murojaatlarni ham ko'rdikda. Va tabiiyki, bizni tomosha qilayotganlarda savol tug'ilishi mumkin. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi o'zi nima ish qilgan? Qanaqa jamg'arma? Investitsiya tomonida mana bir misol aytishim mumkin. O'sha biza jamg'arma qoshida 3 ta texnoparkimiz mavjud edi. Bittasiga to'g'ridan to'g'ri Turkiya davlatidan tomonidan aynan o'sha ular ham Musiyat tashkilotining a'zosi hisoblanadi. 1 million dollardan ziyod investitsiya olib kirdik. Do'stlik
tumanida va ular bugungi kunda o'sha tekstil sohasidagi aynan kerak bo'ladigan texnologiyalarni olib kirib turib ular faoliyatini boshladi. Ya'ni tekstil deganda faqat kiyim-kechak tikish emas, ya'ni o'shanga kerak bo'ladigan ashyolar, o'sha tugma deymiz, o'sha har xil chin yozuvlari, boshqa shu narsalarni O'zbekistonda haqiqatdan ham oldingi holatda faqatgina bu yo'nalishda nima bo'lgan? Import bo'lgan. Bugungi kunda O'zbekistonda o'zida ishlab chiqarilyapti. Tayyor mahsulot. Tayyor mahsulot qilib O'zbekistonda o'zida ishlab chiqarilyapti. Bu faqatgina import bo'lgan oldin. Xayrli aka, qisqa lekin mazmunli suhbat uchun rahmat. Bilamiz, hozir siz uchrashuvga shoshilyapsiz. Birozdan so'ng mana shu o'zbekistonlik tajribali tadbirkorlar ham kelishgan. Ular ishtirokida biznes marafon yosh tadbirkorlarga va yosh tadbirkorlarga qanaqadir bilim ko'nikmalarini berishga harakat qilishadi. Katta yana bir anjuman kutyapti. Hozir esa B2B uchrashuvlar, Xayrli akamni shaxsiy mana uchrashuvlarga taklif etishyapti, lekin yo'q demasdan mana shu suhbatga vaqt topib keldingiz. Bizni kuzatishda davom eting. Hali biz Istanbuldan to'g'ridan to'g'ri efirlarni va lavhalarni e'tiboringizga havola etishda davom etamiz. Rahmat e'tibor uchun.